Hammaga salom do'stlar, siz Monarch Production kanalidasiz. 1,5 yillik pauzadan so'ng men yana video darsliklar tayyorlashni boshladim. O'ylaymanki, siz meni unutmadingiz. Video darsliklarni sabr bilan kutgan bo'lsangiz, videoga like va kommentariya qoldirib, kanalni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Qani, ketdik. Yana bir bor salom do'stlar. Bugungi video darsligimizda biz 6ix9ine va Nicki Minajning TROLLZ musiqasini bitini takrorlaymiz va uni strukturasini o'rganamiz. Track menga juda yoqdi, bir necha kun avval chiqdi. O'ylaymanki sizga ham yoqadi. Demak, boshladik. Instrumentlarni tayyorlab qo'ydim. Bu 3 ta omnisfer, bells, synth va organ. Kick 808, ya'ni 808-bas, snare, hi-hat. Temp 180, xohlasangiz 90 da ishlashingiz mumkin, xohlasangiz 180 da. Bunisi ham bir xil. Demak, snare dan boshlaymiz. Asosiy ritm. Bu yerdan ovoz balandligini to'g'rilashingiz mumkin. Mana. Va endi kick. Bu yerda drum parti juda oddiy va bu menga yoqdi. Endi instrumentlarni yozishni boshlasak ham bo'ladi. Asosiy ritm bor. Birinchi bo'lib belldan boshlaymiz. Ovozini sal pastroq qilamiz. Va bu yerda akkord bo'ladi. Bu yerda sal kechiktirish uchun boshqa notalarni mana ko'rishingiz mumkin. Alt S mana to'g'rilashingiz mumkin. Va Alt Q. Bular swing. Va bularni ovozini pasaytiramiz ozgina. Mana bo'ldi, faqat oxirida sal o'zgartiramiz. Endi synth. Va endi organ, bu yerda u pad vazifasini bajaradi, ya'ni fonda faqatgina. Men bularni mixerga jo'natganman, mana. Deyarli effektlarni ham qilganman. Demak, buni solo qilamiz. Birinchi navbatda ekvalizatsiya. Keraksiz chastotalarni tozalaymiz va delay va reverberatsiya. Ko'rishingiz mumkin, men faqatgina bu yerda FL Studio'ning standart pluginlaridan foydalanganman. Sizga ham shuni maslahat beraman, ya'ni FL Studio'ning standart pluginlari boshqa pluginlardan qolishmaydi. Bu yerda faqatgina ekvalizatsiya, oddiygina. Organ. Bu yerda ekvalizatsiya va stereo-rise. Stereo-rise mana bu preset. Ya'ni stereo panorama qilish uchun, orqa fonga qo'yish uchun bu instrumentni. Endi ovoz balandliklarini to'g'rilaymiz.
va endi basni ham yozsak bo'ladi. Demak, kickni boshqa patronga ko'chiramiz. Odatda bas kickga qarab yoziladi, ya'ni har bitta kickning o'tarida bas ham qo'yiladi mana bunday. Ammo bu trekda sal boshqacha, ya'ni ritmika qilingan. Mana bu ritm. Va bular bir oktava tepada. Mana ko'rishingiz mumkin. Oddiy ritm. Va endi hi-hat. Bu yerda ham kichik ritmika qilamiz, ya'ni ozgina ovoz balandliklarini to'g'irlaymiz. Ikkinchi nota sal balandroq bo'ladi, ikkinchi zarbi. Avvalgisidek tez bo'lmaydi. Endi bu instrumentlarni ham mixerga jo'natamiz. Uning uchun ularni belgilab, mixerni ochib, kerakli kanalga qo'yib, Ctrl Shift L va bo'ldi. Va endi ozgina ovoz balandliklarini to'g'irlasak ham bo'ladi. Men bu uchun smihoskopdan foydalanaman. Bu ovoz to'lqinlarini ko'rishga yordam beradi. Bu yerda misol uchun kickni belgilab, sichqonchani o'ng tugmasini bossangiz, uni solo qiladi. Endi sidechain qilamiz 808-basga, chunki kick va bas past chastotali instrument bo'lgani uchun birgalikda konflikt qiladi chastotalari. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana kickni o'zi va bas qo'shilgandan keyin. Demak, sidechain uchun bu yerda pick controllerni ochamiz. Demak, controllers, pick controller. Bu yerda sidechainni to'g'irlaymiz. Bu 80, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, yoki bu yerda tap and volume 80, bu 0. Bo'ladi. Endi basga o'tamiz. Demak, bu yerga misol uchun 5-kanalga ochamiz. Gain, fruity balance, sichqonchani o'ng tugmasi volume'ga, link to controller. Va bu yerdan pickni tanlaymiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Sidechainsiz. Sidechain bilan anchagina yaxshi. Endi ekvalizatsiya qilamiz basni. Demak, bu yerdan boshqa filtrni tanlaymiz. Va ozgina distortion. Overdrive. Endi snare. Hi-hatlar.
haqiqatni panorama qilamiz, ya'ni ozgina chap tomonga. Bu yerda foizini ko'rishingiz mumkin. 20% va buni 20% chap tomonga. Mana do'stlar, biz deyarli bitni qilib bo'ldik. Hozir men strukturasini qilib chiqaman, haqiqiy original musiqani eshitgan holda va boshqa tryuklarni ham sizga ko'rsataman. Demak do'stlar, hozir bu bizni birinchi patternimizda bo'lsa, ularni patternlarga ajratishimiz uchun bu yerda split by channel va buni ko'rishingiz mumkin. Patternlar. Demak, struktura qilishni men boshladim. Demak do'stlar, deyarli barchasi tayyor. Bu yerda asosiy tryuklarni sizga ko'rsataman. Bu yerda filtr qilamiz, umumiy mixni, to'liq mixni. U uchun, ya'ni filtrlash uchun master kanalga filtr ochamiz. Bu yerda filtrni to'g'rilaymiz. Ya'ni yuqori chastotalarni yopamiz. Va yopish uchun bu yerda belgilab olamiz kerakli joyini. Va mana bu ruchkaga sichqonchaning o'ng tomoni create automation clip. Va endi sichqonchaning o'ng tomonini bosib kerakli avtomatizatsiyani chizamiz. Va mana bu synthga ham xuddi shunaqa qilishimiz kerak. Demak, belgilab olamiz kerakli joyni va synthdagi filtrni ochamiz. Create automation clip. Mana do'stlar, biz to'liq qilib bo'ldik. Endi eshitib ko'rishimiz mumkin. Va mana bu yerda bir xatolik qildim. Ya'ni synthni o'zini eshitsak, bu yerda automation clipni ko'rishingiz mumkin. Yana tepaga qaytyapti. Ya'ni yopilgandan keyin uni reverberatsiyasida ochilib ketyapti. Buni to'g'rilash uchun bu yerda yana chizamiz. Master kanalga kompressor qo'shishimiz mumkin. Barcha piklarni bir joyga yig'ish uchun dynamic multiband va bu yerda presetlarni tanlaymiz. Mastering alt.
Mana do'stlar, video darslik o'z nihoyasiga yetmoqda. Bitni ham tugatdik. O'ylaymanki, siz bilgan va bilmagan narsalaringizni qaytadan o'rgandingiz. Agar rostdan ham shunaqa bo'lsa, videoga like bosing va kommentariy qoldiring. Unutmang, bu likelar va kommentariyalar soni biz uchun juda muhim va obuna bo'lishni ham unutmang. Xayr.